Albatta, har bitta siyosiy maydonga kirgan ayolga beriladigan savol deb bilaman. Chunki siyosiy maydonga kirishni o'zi ham jasorat. Bugungi kunda parlamentda, Oliy Majlisda, qolaversa viloyat, shahar, tuman kengashlarida ayollarning soni ko'payganini o'zi ham bugungi xalqimiz orasida mana shunday siyosatga, bugungi kun davr talabiga javob bera oladigan ayollar soni ko'payganidan biz xursandmiz. Chunki ayol bor joyda rivojlanish bo'ladi. Ayol bor joyda taraqqiyot bo'ladi. Ayol bor joyda iqtisodiyot rivojlanadi. Deputatlik Miyasar opa sizga qanday mas'uliyatni yukladi va ilk ishingizni nimadan boshladingiz? Endi partiyaga ilk qadam partiyani mas'uliyatini his qilish, deputat bo'lish uchun nomzodlikni o'zida qancha ishlarni amalga oshirishga to'g'ri keldi. Chunki mana shu 2-3 oy davomida biz hamma mas'uliyatni bo'ynimizga olib, fuqarolarni, aholini o'rtasiga chiqdik. Chunki albatta ish bor joyda muammo bor. Ish bor joyda xalqqa talablari ko'payadi. Men o'sha nomzod qilib qo'yilgandan keyin imkonim darajasida men aholi bilan ko'rishishga, ko'proq ularning muammolarini o'rganishga, uni o'sha manzil xaritasini tuzishga va mana shu manzil xaritasi orqali fuqarolarni qanaqa muammolar qiynayotganini o'rganib chiqdim. Mana deputatlar saylovgacha ko'rindi, endi mana ko'rinmayapti degan. Mana biz endi belni bog'lab biz ishga tushdik. Hali hamma iloji boricha har bir xonadonga kirishga, har bir xonadonning muammosini o'rganishga va ularga o'sha qonun doirasida ularga yordam berishga harakat qilamiz. Muyassar opa, siz deputat bo'lishingizdan oldin mana shu tadbirkor ayollar markazida ham, xotin-qizlar qo'mitasida ham, oila markazlarida ham va yana boshqa tashkilotlarda ham ishlagansiz. Siz ayollarning dardini, ularni qiynayotgan muammolarini juda yaxshi bilasiz. Mana shularni oldini olish uchun davlat tashkilotlari tomonidan qanday ishlar amalga oshirilmoqda? Endi mana yetakchi bo'lib shu yoshgacha yetib keldik. Mana hozir ishlagan odam, xalq manfaatini o'ylagan inson, atrofingizdagi insonlar qanaqadir manfaat ko'rsa, sizdan qanaqadir demak qilayotgan ishingizdan qoniqsa, siz albatta o'sha odamlarning e'tirofiga sazovor bo'lasiz. Buni men O'zbekiston Xotin-qizlar qo'mitasida ixtirochi ayollar markazi bor. Mana shu ixtirochi ayollar markazini ekspertlar guruhining raisi bor. Bu biz har yili demak 100 ta eng yaxshi innovatsion g'oya egasi bo'lgan ayollarimizni taqdirlaymiz. Endi bu yerda biz shu butun respublikadan keladigan olima, tadbirkor, o'qituvchi, shifokor, hamma soha vakillaridan bizga demak murojaat qilishadi, ariza berishadi. 4000 ta, 5000 talab arizalar keladi. Shundan 100 tagini ayolni biz har yili qolib qilamiz. Undan tashqari mana tadbirkor ayollar uyushmasi, biz O'zbekiston Liberatsiya partiyasining Olmazor tumani ayollar qanoti raisiman. Tumandagi barcha ayollarni o'sha tadbirkorlik yo'nalishi bo'yicha undan keyin ijtimoiy muammolari, demak, ma'naviy tomondan o'sha oila markazlari bilan har xil o'sha davlat xizmati tashkilotlari bilan birgalikda ayollar muammolarini o'rganishda ko'pgina ishlarni amalga oshirishni oshirib kelyapmiz. Bundan keyin ham demak rejalarimizda juda ko'p ishlar bor. Aynan mana shu haqida savol bermoqchi edim. Muyassar opa, ayol tadbirkor bo'lsa, uyida ham, hayotida ham, ishida ham baraka bo'ladi deyishadi. Ayniqsa mana shu davlatimiz tomonidan tadbirkor ayollarga juda ko'p imkoniyatlar yaratilgan. Lekin Muyassar opa, bugungi kunda ba'zi joylarda kamchiliklar ko'zga tashlanyapti. Mana shu muammolarni bartaraf etishda nimalarga ko'proq e'tibor qaratilyapti? Ayollarimizni bugungi kundagi o'sha tadbirkorlik yo'nalishidagi muammolari bundan 10 yil oldingi muammo, 5 yil oldingi muammoga taqqos bo'lmaydi. Hozir avvalambor so'z erkinlik. Avvalambor, demak, bugungi kunda ommaviy axborot vositalarini erkinligi. Bu hech narsa yopilgicha qovatgani yo'q. Ba'zi bir ayollarimizda shu huquqiy savodxonlik yo'l kamligi uchun
kerakli instansiyalarga murojaat qilishmaydi. Kerakli joylarga. Kerakli joy manzilli murojaat qilishmaydi. Buning natijasida ular o'sha iloji boricha tepaga murojaat qilish qoqiladi, lekin muammosini o'rganish kerak. Uni avvalambor o'sha mahalliy hokimiyatlar, mahalliy organlar uni o'rganib chiqib, undan keyin agar undan qoniqmasa keyin tepaga murojaat qilish kerak. Ko'p hollarda biz mana shu tekshirish borasida ko'pgina ayollarimiz o'sha o'zini muammosini aytganda kimga murojaat qilsa, albatta portal yo bo'lmasa o'sha xalq qabulxonasi. Endi o'rganishimiz kerak. Har bitta muammoning egasi bor. Tadbirkor ayollar uyushmasida 10-15 yil biznes konsultant bo'lganman. Bu nima degani? Bu demak ayollarga maslahat berish. Men ayollarni to'g'ri yo'naltirish. U masalan tadbirkor bo'lib kelib sizdan murojaat qilgandan keyin siz unga to'g'ri yo'l ko'rsata olishingiz kerak. Bu to'g'ri ko'rsatish uchun avvalambor inson o'zi o'sha narsani boshidan o'tkazgan bo'lishi kerak. Endi biz masalan tadbirkorlik boshlaganimizda tadbirkorlikni rivojlanish davrlari bizga uchun juda qiyin vaqtlar bo'lgan. Hozir buni markaz tashkil qilingandan beri juda ko'p ayollarimiz o'ziga ishonmagan ayollar ham kelib murojaat qildi-da, lekin o'shalarni mahsuloti, o'shalarni tavsiya qilayotgan, demak, innovatsion g'oyalari hattoki o'sha Yevropalar qiziqadigan mahsulot bo'lib chiqdi. Mana bizani o'sha g'olib bo'lgan qizlarimiz Koreyaga borib, mana 2 yildan beri Koreyaga borib, ko'rgazmalarda ishtirok etib kelishyapti. Katta-katta shartnomalar tuzib kelishdi. Xitoyga borib kelishdi. O'sha innovatsion g'oyalarni mukammal darajada rivojlantirishning bugungi kun davr talabiga bog'langan seminar konferensiyalar bo'ldi. Buni bizani 20 ta qizlarimiz borib, o'sha yerda demak o'qib kelishdi. Bu ham demak ilmiy ham amaliy hamma tomonlama ayollarga yaratilayotgan shart-sharoit deb bilaman. O'zining so'zi gap o'rni bo'lgan ayollardan bittasi Muyassar Majnunboladir. Muyassar Majnunboladirni oxirgi shu yillardagi agar faoliyatini qaraydigan bo'lsak, o'zi ayol tinchmas ayollar. Ertalab turgandan hamma shu yurt tinchligi, oilasini inoqligini, ish rivoji so'raganda hammasi oxirida keyin shu mana shu bevosita shu siyosiy jarayonlarda hamisha yuzim yorug' bo'lsin, xalqni xizmatda doim o'sha oldimizga qo'ygan maqsadlarni erishib, xalqni odamlar rozi qilishga yeng shimarib, bitta bir kuni bir insonni agar qabulini olib turib rozi qilgan bo'lsa, hayotini bir kun minnatdorman degan ayollardan bittasi. Deputat bo'lish bilan birga Muyassar opa mahallada qoshida tashkil etilgan yarashtirish komissiyasining a'zolari ham. Mana shu yarashtirish komissiyasida bo'ladigan bahsli vaziyatlarda ham o'zlarini maslahatlari bilan o'sha yosh oilani bir-biriga bo'lgan muhabbatini, bir-biriga bo'lgan ularni munosabatlarini tiklashda beg'araz yordamlarini berib kelmoqdalar. Yaqinda bir shunaqa vaziyat bo'ldi. Bu uzoq davom etib kelayotgan bir baxtli vaziyat edi, lekin mana shu oilani yarashtirishga ham o'zlarining munosib hissalarini qo'shganlar. Muyassar opa, kuni kecha prezidentimiz Oliy Majlis Qonunchilik palatasida o'z ma'ruzalarida ayollarni e'tirof etdilar. Mana shu qilingan ma'ruzalarni tinglab, siz ham xayolingizdan qanday o'y-xayollar kechdi? Muhtaram prezidentimizni Oliy Majlis endi Tanzila Kamolovna senat raisi bo'lganlardan keyin gender tengligi masalasi ko'tarildi. Endi albatta gender tengligi deganda boshqacha fikrga borish kerak emas. Bizda faqat ish jarayonida, davlat qurilishi jarayonida xalqimizni o'sha manfaatlarini o'ylagan sharoitda biz gender tengligini qo'yishimiz mumkin. Lekin bu oilada emas. Bu oilada emas. Oilada gender tengligi bizni o'zbekona urf-odatlarimizga to'g'ri kelmaydi. Shuning uchun ham men har bitta ayollik yutug'ini ko'rib xursand bo'laman. Chunki bu o'zbek ayoli. O'zbek ayoli qancha yutuqqa erishsa, bizning kelajagimiz bu. Mana shu bitta narsani aytib o'tmoqchiman. Qachonki ayol, oiladagi ayol o'qimishli,
ahtamalı mübarkemal, fikran teyren, manaviyatı yüksek bugün ayolla geleceğindeki farzantları ana şunda yüksek mavkıya gibi oladı. Çünkü ayol özüdeki bor narsanı farzantları gibi yaradı. Bana şu farzantları gibi bir yanın özü bu ailenin geleceğindeki ta'minotidir bilaman. Ana şu qo'yilayotgan investitsiya, bolaga berilayotgan investitsiya asosi ayollardan bo'lishi kerak. Masalan, ayol ming rahbar, deputat, shifokor, qo'yinki o'qituvchi, ishbilarmon bo'lsin, baribir oilada ayol ona mehribon buvi. Oilada sizni qanchalar qo'llab-quvvatlashadi? Nafisaxon, hayot shunaqa bir murakkab jarayon ekanki, inson tug'ilgandan to oxirgi ketar manziligacha, demak, harakatda, oila qurishuvida, farzandlar ardog'ida bo'lishi xohlaydi albatta. Hamma ayollar qatori men ham juda chiroyli baxtga ega bo'lgan ayolman, baxtli ayolman. Chunki bugungi kunda mana 3ta farzandim, 4ta nabiram bor. Alloh bergan farzandlarni bugungi kunda ularni yutuqlari bilan, ularni jamiyatda tutgan o'rni bilan, men istaganchalik farzand bo'lganligi bilan mag'rurlanaman. Lekin inson hayotida shunaqa kulda bo'lar ekanki, baribir chidashga, inson o'sha hayotiga qandaydir qo'nishga majbur bo'lar ekan. Men turmush o'rtog'im Nigmatov Rustam Yoqubjonovich juda katta yurakka ega bo'lgan, katta bir madaniyatga, juda katta bir salohiyatga ega bo'lgan inson bo'lganlar. San'at sohasida, madaniyat sohasida katta rahbar lavozimlarda ishlaganlar. Allohning irodasi ekan, bizni oilamizdan erta olib ketdi. Shu baxtsiz tasodif tufayli avtohalokatga uchrab, oxirgi bu hayotdan ko'z yumdilar. Lekin aytamanki, inson o'zini orqasidan qoldiradigan zurriyatlari ham, demak, u insonni abadul abad eslab yurishga chorlar ekan. Mana farzandlarim Allohga beadad shukr, o'qimishli, oilamiz oliy ma'lumotli, hammasi ziyoli, davlat korxonalarida rahbar lavozimlarda ishlashadi. Mana hozir aytib o'tyapsiz, farzandlaringiz, nabiralaringiz yutug'ini, lekin mana shuning tagida baribir oilada tarbiya mukammal bo'lganligini anglatadi. To'g'rimi? Mana shu farzandlar tarbiyasida o'z usulingiz yoki uslubingiz bormi? Oliy ta'limda, institutda o'qituvchi bo'lganligim, qolaversa o'qishiga juda katta e'tibor berganman. Farzandlarimni biror bir to'garak qolmagan olib bormagan. Hamma to'garaklarga qatnashtirganman. O'zim olib borardim, o'zim shunga qiziqardim-da. Nima uchun bola bo'sh bo'lmaslik kerak? Bolalarga qo'yilgan investitsiya kelajakda sizga juda katta meva beradi. Katta daraxt bo'ladi. Pul u hammasi o'tkinchi narsalar, lekin bilim bu bir umrga qoladigan narsa. Shuning uchun men bolalarimga ko'p kitob o'qishini, o'z ustida ko'p ishlashini, keyin kelajakda yaxshi mutaxassis bo'lishini talab va ushlarga shunaqa bir qattiq qo'llik nima bilan qaraganman. Shu bilan birga dadasi ham shunaqa aytadilar. Hayotda o'zi oilada yetakchi bir inson bo'ladi, faol inson bo'ladi. Ana shu bugungi kunda men onam. Taom pishirishda, farzandlarga tarbiya berishda,
insonni bir qo'ygan xatosini to'g'irlashdi, yaxshiligiga yo'naltirishdi, oila, jamiyatda o'zini o'rnini topishga katta yordam bergan inson bu onam bo'ladi. Bugungi kunda ham ana shu shijoatlari juda ham kuchli. Onamni ta'riflashga so'z yo'q, men ichimdan juda ham yaxshi ko'raman onamni. Balkim ko'p aytmasman o'z so'zi. Ko'p bor aytishga harakat qilaman, lekin ichimdan juda ham yaxshi ko'raman. Ishdan kelayotgan paytlar shu kelayotgan oynaga qarab kelaman, shu oynani chiroqni yoqib o'tirsam uyda bo'lsin-da. Uyda bo'lsa-da ko'nglim xotirjam bo'ladi. Baribir maslahatdosh, maslak go'yam. Onalari bo'lganlar, onaga bo'lgan e'tibor, onaga bo'lgan mehr-muhabbat qanaqa bo'lishini bizga namuna sifatida o'zlari yaqqol bizga bir misol bo'la olganlar, onaga qanaqa e'tibor berish kerakligi masalasida. Buvimlarning og'zlaridan chiqqan har bitta so'zni bajo keltirardilar. Buni hammamiz bilamiz, ukam biladi, jiyanlarim bilishadi. Onam menga aziz insonlar, sababi o'zlar yemasalar ham menga olib kelib, "Bolam, sen yegan. Qayerga borsalar u bilan hisob keladilar menga. Sen yegan, qonim to'qsam ham yo'q, sen yegan." Ona men uchun aziz inson dunyoda. Bitta va'da berdilarmi, o'sha va'dalarni ustidan chiqmaguncha harakat qilaveradilar. Men shu harakatlarni yo'qotdim. Onangiz qanday ayol bo'lganlar? Nafisaxon, bu men uchun dunyodagi eng qiyin savol. Chunki bu savolga javob berish uchun inson har qanaqa farzand, har qanaqa bola o'zini ota-onasidan yaxshi deydi, zo'r deydi. Men onamdan zo'r yo'q deydi. Lekin men aytamanki, bu dunyoda meni onamdagi ona bo'lmagan deyman. Meni onamdagi ona yo'q deyman men uchun. Hayotda men agar birorta bir yaxshilik ish qilgan bo'lsam, agar insonlarning qalbiga kira olgan bo'lsam, jamiyatda qanaqadir bir o'ringa ega bo'lgan bo'lsam, bu hammasi onamning mehnatlari. Chunki hamma sharoitni, hamma imkoniyatni ota-onam qilgan. Mana shu orqangizga bir nazar tashlaganingizda o'zingiz uchun nimalarni o'rgandingiz yoki nimalarni bir yengib o'tdingiz? Kuch topish kerak. Nafisaxon, bu narsalarni yengib o'tish uchun har bir insonni hayotga qarshi bir tarixdi. Har bir insonni o'ziga yarasha orqasiga qarab bir nazar tashlaydigan hayot tajribasi bor. Men hayotim agar bir nazar orqaga tashlaydigan bo'lsam, hayotda ko'p narsaga erishdim. Atrofimda juda do'stlarim ko'p. Meni qo'llab-quvvatlab turadigan, menga har doim madad bo'la oladigan, meni yaxshi yomon kunimda turib bera oladigan do'stlarim juda ko'p. Men shular bilan mag'rurlanaman, men shular bilan g'ururlanaman. Men shularni har doim aytamanki, har bir insonni do'sti bo'lsin. Bugungi kunda 3-4 ta sohada ishlayapsiz. Mana shularga kuchni qayerdan olasiz o'zi? Nafisaxon, hozir siz shunaqa pafos bilan gapirdingizki, men o'zim o'ylab qoldim. Haqiqatda nima dedi? Buning uchun hayotni yaxshi ko'rish kerak. Oilangizni yaxshi ko'rishingiz kerak, atrofingizdagi insonlarni yaxshi ko'rishingiz kerak va kasbingizni va o'sha mehr qo'ygan sizni jamoangizni yaxshi ko'rishingiz kerak. Ana shundagina sizda kuch topiladi. Agar siz faqatgina moddiy tomonni o'ylab, agar mana shu narsani qilaman desangiz, siz unaqa mehrni topolmaysiz, unaqa kuchni topolmaysiz. Unda olib qarasa, ayollar masalasi bilan ham, masalan, tadbirkorlik yo'nalishida ham buni ixtirochi ayollarimizni faoliyati bilan ham buni hozir bizani tumanda, Olmazor tumanida o'sha ayollar qanotini rais sifatida ham bularni hammasini bitta yo'nalishga tushirib agar o'ylaydigan bo'lsak, hammasi jamiyatdagi ayollarimizni muammolarini o'rganish va u muammolarga qanaqadir yo'l topish, uni choralar tadbirlarini ishlab chiqish. Biza shu tomondan agar biz yordam bera olsak, ayollarimizning kelajagini biza yaxshi
pog'onalarga ko'tarolsak, tadbirkorligini rivojlantirsak, ularni bilim saviyasini, qonunni yaxshi bilishda bizga yordam bersak, buni nimasi yomon? Bu buning uchun Alloh ham kuch beradi, bandasi ham kuch beradi. Dasini so'rayotganlar juda ko'p deya olmayman. Buning uchun zamin bo'lish kerak. Buning uchun ayol o'zini mehnati bilan, o'zini shijoati bilan, o'zini harakati bilan ana o'sha zaminga poydevor qo'yish kerak. Ana shu poydevor qo'yilsa, yoshligidan shu poydevor katta imoratlarni olib keladi. Ana bu imoratlarda keyin hashamatli imoratlarda yashab, men baxtliman, meni farzandlarim baxtli, meni farzandlarim o'qimishli, oliy ma'lumotli, mana shunday farzandlarni voyaga yetkazganim uchun men baxtliman deyish mumkin. Jamiyatda tutgan o'rniga, jamiyatda qanday mavqega ega bo'lishdan qat'iy nazar, inson sifatida odamlarni nazariga tushish, insonlarni hurmatiga sazovor bo'lish va insonlarni qadr qimmatini bilish bu albatta baxtli ayol. Mayla ayolni o'ramang zarga, uning uchun qurmang go'zal tojmahal, oltin ostonali qasrdan ko'ra. Ayolga muruvvat, e'tibor afzal. Ayolni yurakdan seving, ardoqlang, avaylang ko'zingiz gavhari kabi, parvarish qilsangiz nozik gul misol hamisha yashnaydi. Bahor singari yana baxtli ayollar safida ko'rishguncha xayr omon bo'ling.